Zo'r TV telekanalida Ha yoki yo'q televizion o'yinining Zomin Samrise bolalar oromgohidagi 2-soni. Assalomu alaykum. Ko'rib turganingizdek, bolajonlarimiz miriqib qorada qolishmoqda va ularga juda ham zo'r sharoitlar taqdim etilgan. Lekin bizlarni ozgina bezovta qilamiz. Sababi Ha yoki yo'q televizion o'yinini o'ynashimiz kerak. Tomosha qiling. Men shu oromgohda bibliotekada ishlayman. Kutubxonachisiz. Kutubxonachiman. Zo'r kasb. Boshladik. Kutubxonangizda nechta kitob bor? 700 dan oshiq. Hammasini o'qiganmisiz? O'qiganman. Aldamay, 700 dan oshiqni o'qiganman. Aldamadim. Hammasini o'qiganmisiz? O'qiganman. Eng ko'p qaysi kitob o'qdi bolalar o'qishga? Bolalar Harry Potter, Bolalik Oybektikini, keyin O'tgan kunlar. Shularni o'qishyaptim bolalar. Menimcha kam kirsa kerak, kutubxonaga asosan o'ynasa kerak nariyoda. Voy, voy yo'da. Yetkizdik. Boshladik. Ibrohim yoshing nechida? 9-da. 10-da. 10-da. Nechinchi maktabda o'qiysan? Wunderkind. Sen o'sha maktabda necha sinfda o'qiysan endi? Wunderkind. 5-sinfga o'tdim. 5-sinfda. Lager yoqdimi senga? Ha. Voy, yutqizding. Yetkizdik. Hilola. Hilolaxon. Boshladik. Vajati bilan vasitatil nima farqi bor? Vasitatil ko'proq oshxona ishlarida yordam beradi, shuningdek bolalarga bolalar tarbiyasi bilan shug'ullanadi. Vajatiga ko'proq yordam beradi. Vajati buyruq bering, o'tiragan, yani qilib qo'yinglar. Yo'q. Voy! Kallani yaxshilab ishlatish kerak, kallani. Oyjamol. Oyjamol, qaysi maktabda ishlaysiz? Qoraqalpog'iston Respublikasi Ibrohim Yusuf nomidagi ixtisoslashgan maktabda o'qiyman. 8-chi sinfdan 9-chi sinfga o'tdim. Boshladik. Qaysi fandan sizga ixtisoslashgan? Qoraqalpoq tili adabiyot. Qoraq tili adabiyot. O'zbek tili adabiyotchi. O'qiysizmi ularni ham bilasizmi? Ha, bilamiz. Voy, nimaga qaraysiz? Bilaman deysiz. Ay, yutqizsangiz yutqizibsiz-da. Otangizning molini yutqizdingizmi? O'yin bu, o'yin. Siz ham Qoraqalpoqdan bo'lsa kerak-a. Ismingiz? Ilmira. Ilmira, boshladik. Ilmira, siz qaysi fan bo'yicha sizniki? Qoraqalpoq tili adabiyot. O'zbek adabiyotida kimlar shoirlarni, yozuvchilarni kitobini ko'p o'qiysiz? Zulfiya. Zulfiyani nechta she'rlarini bilasiz? Yodlaganmisiz? Ha. Voy, nimaga qaraysiz? Baraka toping. Kallani qiynamay debsiz-da, ha? Yusuf. Yusuf. O'yinimizdan shartini bilasanmi? Boshladik. Yusuf, qaysi maktabda nechinchi sinfda o'qiysan? Jizzax shahrida yashayman. Militseyda o'qiyman. 8-ga o'tdim. 8-ga o'tding. Necha bahoga o'qisa torsin edi? 5-4. 5-4. Lagerda yaxshi ekanmi? Albatta, zo'r. Yana qolasan? Bilmadim. Nimaga? Bilmadim-da. Har xil o'yinlar o'ynaysizlar? Ha? Yashavor, xo'rash. Ismingiz? To'lqin. Boshladik. Bolalar juda ham sho'x bo'ladi-da, sho'x. O'g'il bolalar. Qanaqa qilib ularni gapga kiradigan qilasiz? O'zingiz qo'shni o'ynaysizmi bular bilan? Gapga kiradi aytsam. Qanaqa qilay, endi boshda hamma sho'x bo'ladi. Sho'x, endi lojin qolamiz. O'zingiz qayerda bitirgansiz jismon tarbiya institutini? Institutda o'qiyapman. Jismon tarbiyada. 4-kurs. 4-kurs qaysi mutaxassisligi? Voleybol. Voleybol. Bolalarga futbol o'rgatasiz. Voleybolni yaxshi bilasiz. Voleybol. Nechta bola hozir futbolchilar bormi? Bo'ladigan bolalar bormi bu yerda? Bor, bor. Spartakiyadada qaysi atrat yutyapti? Birinchi atrat. Zo'rmi shunchalik? Zo'r. Qaysi atrat? Bular bolalar sal o'ynamaydigan. Biz shashko'ynik qolamiz, biz arqa sakraymiz. Hammasi yaxshi, hammasi zo'r o'ynayapti. Hammasi zo'r o'ynayapti. Hech qaysisi yomon emas. Zo'r hammasi. Masalan, siz bolalar bilan binoda uxlashasizmi? O'sha yerda yotsangiz kerak. O'sha yerda yotaman. Kechqurun yuzga pasta surib qo'yishmayaptimi? Surishmaydi. Endi lagerda shunisi bilan qiziq bo'ladi-da. Surishmaydi, surishmaydi. Qo'rqishadi. Surishmaydi, qo'rqishmaydi. Qo'rqishmaydi, surishmaydi. Bular bilan o'rtoq bo'lsangiz kerak. O'rtoqman. Bassenda birga cho'milasizlar. Birga cho'milmayman, qarab turamanmi? Ha, siz chetda qarab turasiz. Biq ketib qolsa darrov kalatasiz. Qutqarishga harakat qilaman. Nechi yildan beri mana shu lagerda ishlayapsiz o'zi? Bu yil keldim. Bu yil birinchi yil keldim. Yoqdimi sizga? Yoqdi. Sharoitlari yaxshimi? Zo'r. Zo'r. Keyingi yil ham kelasizmi? Albatta. Qanaqa qilib endi uni menimcha gaplashishingiz kerakmi? Mani ishga olinglar, endi mana shu yerda qovurik bolalar bilan mazza ekan ishlashdim. Kelaman albatta, harakat qilaman kelish. Harakat qilasiz. Uylanmagansiz? Endi xudo xolasi. Endi xudo xolasi. Uylansangiz menimcha kelmasangiz ham kerak. Kelaman. Kelin bilan bo'lar ekan, u vajati bo'ladimi? Sizga turoqtasiz bo'laman. O'zim kelaman, chunki bolalarni yaxshi ko'raman. Bolalarni yaxshi ko'rasiz. Bitirganingizdan keyin, menimcha 4-chi kursni bitirganingizdan keyin qayerga ishga borasiz? Milliy gvardiya. Milliy gvardiya. Ye, o'tga borsangiz, bu yoqqa ishga kela olmaysiz.
Xudo xolasa kanakul bo'lsa kelamiz, chunki bolalarni yaxshi ko'raman. Oxtara. Hammasini oltin yotlab olasizmi? Yo'qki, shunday qilib siz dar yugurib kelsangiz. Endi hammasini ismlarini harakat qilaman, bilaman. Yotlab olish kerak, lekin esda qolmaydi. Yutqizib qo'yardingiz. Yo'q. Mana nima yodiringiz? Voy! Men zo'r ketatdim. Ay yutqizsiz, yutqizibsiz-da. Otangizni molini yutqizdingizmi? O'yin bu, o'yin. Iroda. Iroda, lagerda eng sizga yoqqan narsa nima bo'ldi? Eng yoqqan narsa cho'milish. Bowlingchi. Bowling ham. O'ynadinglarmi bowling? Ha, o'ynadik. O'ynashni bilasizmi? Ha, bilaman. Bilasiz? Ani zo'n to'lik joy yoqmadimi sizga? Zo'r ekan-a? Yoqdi. Yoqdi. Spartakada nimada qatnashdingiz? Sakrash bo'yicha. Qanaqa sakrash? Arqonda sakrashmi? Voy. Yetkizdingiz. Asadbek? Asadbek, qaysi maktabda nechinchi sinfda o'qiysiz? Men 300 maktabda o'qiyman. 5-sinfda. 5-sinfda. Sinfda. Boshladik. Nechinchi atrettasi bo'ldi? 3. Maktabda ikki o'qiysa? Yo'q. Yashavor, xoras. Qaysi gol? Boshladik. Nechinchi atriyat? 3. Spartakada nimaga qatnashasiz? Chunki xohladim skakalkada sakrashga. Voy, qani qiz osonu sakrashni biladi-yu. Boshqa qiyinroqga qatnashasiz? Albatta oson bo'ladi. Futbolga qatnashmadingizmi? O'ynashni bilasizmi? Bilmayman, bilmayman o'zim. Futbol o'g'il bola o'ynaydi deb o'ylaysiz-da? Bilmayman. Qiz bola ham o'ynaydi futbol. O'ynaydi? Bowlingga chiqib turibsizmi? Albatta chiqaman. PlayStation o'ynaysizmi? Albatta o'ynayman. Qaysi o'yinlarni o'ynaysiz? Bowling o'ynayman. Basseyn cho'milasizmi? Albatta cho'milaman. Yoqdim basseyn? Yoqdi. Suzishni bilasizmi? Bilaman. Aldamay, bilmay ekansiz-ku. Bilaman. Fizkultura o'qituvchingiz aytdilar-yu, bilmay ekan mashq qizdilar-yu. Otlarni bilasiz fizkultura o'qituvchingiz? Aldayaptilar. Ko'p yolg'on gapiradilar fizkultura o'qituvchingiz. Yolg'on gapiradilar. Rostdanmi? Rostdan. Ko'rasizmi hech yolg'on gapirganlarni? Ko'raman. Nechi marta yolg'on gapir? Qachon yolg'on gapiradilar? 4 marta gapirdilar. Yo'g'i? Ha. Voy! Xursandmisiz? Yutqizdingizmi? Ajoyibdi. Boshladik. Nechinchi atrettasiz? 5. Maktabda o'qiysiz? Yaqinda. Endi chiqasiz maktabga. Nechi yoshsiz? 7. 7 yosh. Maktabda nechiga o'qimoqchisiz to'g'risini ayting? 5 ga. 2 ga ham o'qing. 5 ga. 2 olasizmi? Yo'q. Voy, nima yo'q deysiz, olmayman deysizmi? Baraka toping. Kallani qiynamay debsiz-da, ha? Bodiru shamsiddan. Boshladik. Nechinchi atret bo'ldi? 2-chi atret. Nimaga qiziqasiz? Shashkaga. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? O't o'chiruvchi. O't o'chiruvchi? Yaxshi ko'rasizmi o't o'chirishni? Voy, yana bir marta qaytaraman. Kallani ishlatish kerak, kallani. Abdurahmon Ashurov. Abdurahmon Ashurov, qayerda o'qiysan? Germaniyada 46-chi maktab. Germaniyada 46-chi maktabda. Boshladik. Germaniyada o'qish yaxshimi? Yaxshi. Bu yerda mana lagerda, lager yoqdimi? Yoqdi. Zo'r ekanmi? Zo'r. Maza qilib dam olsam? Maza qilyapman. Nechta o'rta topding bu yerda? Ko'p, 5ta deb o'ylayman. 5-6ta o'rta bormi? Ha. Voy, mana. Voy, baraka toping. Kallani qiynamay debsiz-da, ha? Mana shu bola, aziz tomoshabinlar, Germaniyada o'qiydi, shu yigit. Germaniyada o'qib, yaxshi mutaxassis bo'lib vatanimizga xizmat qiladi, to'g'rimi? To'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Molodets. Kamron. Kamron, qaysi maydonda nechinchi sinfda? 168-chi, 7-ga o'tdim. Nechinchi atriyat? 2. Boshladik. Maktabda necha bahoga o'qiysiz? 5. Aldamay, o'g'il bola 5 o'qimaydi-da, 3 oladi, 2 oladi. 3 ham bo'lib turgan? 2 ham bo'lgan. Yo'q. Yashavor, xoras. Humoyun. Humoyun, qaysi maktabda nechinchi sinfda o'qiysan? 185-chi maktab, 5-chi sinfda o'qiyman. Boshladik. Necha bahoga o'qiysan? 5-ga. Lager yoqdimi senga? Ha, yoqdi. Yutqizdingiz. Mana aziz tomoshabinlar, Zo'r TV telekanalida Zomin Samrayz bolalar oromgohidagi Ha yoki yo'q televizion o'yinining 2-chi soni ham nihoyasiga yetdi. Bir haftadan so'ng aynan mana shu manzilda yana shu joyda ko'rishamizga umid qilaman. Ungacha men bir aylanib kelaman.